Endi mana ekish jarayonini tugatganimizdan keyin sug'orish. Bu sug'orishimiz ham shart bo'lgan narsa. Nimagaki ko'chatlar joydan ko'chirilib, qaytadan ekilgandan keyin bu o'zidan nami ancha qochib qoladi, nami ketib qoladi. Shuning uchun ekib bo'lgandan keyin ketma-ket suv qo'yamiz. Suv bu ko'chatlarimiz o'zini tutib, barg yozib, bu yilgi ildiz qadab turib olishi uchun kamida bir 5 marta suv ichish kerak. Bo'lmasa undan ko'proq. Suv bo'lmasa ildiz qadab o'sishi qiyin bo'ladi. Nimagaki ko'chirilganda joydan joyga olib qo'yilgandan keyin nam yo'qotiladi ancha.